4 tiyinlik gumma пирожки da faqat gumma bo'ladi deydiganlar adashishadi. Bizda пирожки larni dovrug'i dunyoga taralgan. Mana bu берящий. Qarang, bu haqiqiy jaydari molni go'shtidan qilingan. O'zbekistonda, O'zbekiston dalalarida o'tlab yurgan mol go'shtidan. Mana bu xamir bormi, mana bu xamir. Biz javob O'zbekistonda boshqa joyda topa olmaysiz. Mana bu bizni menga juda ham yoqadigan sirli пирожки miz. Buni shunchaki biz o'zimiz o'ylab topmaganmiz. Buni o'tmishi bor. Tuxumli va ko'katlar solingan mana bunaqangi ajoyib. Toshkent shahrida o'rmon bo'lmasa ham qo'ziqorin bor. Bu qo'ziqorinli пирожки. Mana karomlini semirib ketayotganlar juda sevib iste'mol qilishadi. Birpas ta'sir qiladi. Sizni farzandingiz bilmadim, lekin nechidir mingta bola bizim mana shu sosiskali пирожки mizni shunaqangi sevib iste'mol qiladi. Xullas, sizga bular ma'qul bo'lgan bo'lsa, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin yoki bot bor, buyurtma berish uchun. Aytgan joyingizga yetkazib beramiz. Shu Toshkent shahri hududi bo'lsa bo'ldi. Yana qanaqangi пирожки lar qilishimizni xohlaysiz? 4 tiyinda yana пирожки ni qanaqangi turlari bo'lishini xohlaysiz? Chin yurakdan negativ yozmasdan yozing.